Bu Birmingham, 19-asr oxiri, Angliyaning yirik sanoat shahri. Ko'plab zavod, fabrikalar, harbiy tashkilotlar bir tomonda va qimmat kostyumlar, go'zal ayollar, katta boylik boshqa tomonda. Shahar aholisining asosiy qismi kambag'allikda yashovchi ishchilar. Ma'lumotsiz, yaxshi hayotga umidsiz va zaif politsiya. Bularning barchasi jinoyatchilikning o'sishiga juda yaxshi asos bo'ldi va shaharda turli yo'nalish va qiziqishga ega turli bosqinchi guruhlar paydo bo'ldi. Haqiqiy o'tkir soyabonlilar tarixi boshlandi. George Eastwood 1890-yil 23-mart yakshanba kuni kechasi Rainbow pubiga yo'l oldi. U zanjabilli pivo buyurdi va Thomas Maclow boshchiligidagi yosh yigitlar to'dasining kulgisiga qoldi. Bardan chiqqanda uni juda qattiq kaltaklashdi va chalajon holda tashlab ketishdi. Uni juda og'ir holatda Bartrowdagi qirollik kasalxonasiga olib kelishdi va George u yerda 4 hafta yotdi. Bu voqeadan bir qancha vaqt o'tib, u haqidagi xabar London Daily News gazetasida chop etildi. 9-aprelda Birmingham fuqarolari bergan ma'lumotlarga ko'ra, Eastwoodga Smallheadlik o'tkir soyabonlilar to'dasi suiqasd qilgan. Bu xatlar boshqa gazetalar sahifalarida ham paydo bo'ldi. Birminghamni egallab olgan ko'plab to'dalar a'zolari aynan shunday nomlanib, xuddi shunday yozilgan. 19-asr oxirida Birmingham to'dalari a'zolari qashshoq oilalarning voyaga yetmagan farzandlari edi. Ular yo'lovchilarni urib, pulini olib, ko'ngilxushlik qilishardi. Ularni urishqoqlar deyishardi. Keyinroq esa o'tkir soyabonlilar nomini ham yopishtirishdi. Ular tentaklik qilishar, o'tgan-ketgan bilan yoqalashar, o'zaro qattiq janjallar qilishardi. To'dalar shahar aholisi va politsiyaga juda katta qiyinchiliklar keltirardi. Ular 70-80 ta bo'lib yig'ilib, haqiqiy tartibsizlikni yuzaga keltirishardi. Vaqt o'tib, ularning ayrimlari ko'cha bezoriligicha qoldi. Boshqalari uyushgan jinoiy to'dalarga aylandi. Eng omadlisi mehnatkashlar to'dasi bo'ldi. Ular uzoq yillar shaharni zo'ravonlik va talonchilik bilan ushlab turdi. Aynan ular o'tkir soyabonlilar kinofilmining haqiqiy prototipi bo'lishdi. To'da nomi uning a'zolari tashqi ko'rinishidan kelib chiqqan. Yaxshi kostyum, yaxshi poyafzal, eng asosiysi boshga kiyiladigan, tepasi uchli, o'tkir ko'rinadigan ayvonli shapka bu nomga sabab bo'lgan. Bu bosh kiyim endigina urfga kirgandi va ishchi sinfiga tegishli edi. Ammo kepkaning kinodagi varianti ham juda qiziq va bir qarashda o'tkir hissiyot uyg'otadi. Bu gap esa John Douglasning Summerland bo'ylab sayohat romanidan kelib chiqqan. Ammo bu versiyaning real isboti yo'q. Bu o'tkir soyabonlilar to'dasiga tegishli haqiqiy jinoyatchilarning suratlari. Thomas Gilber eng yosh kattasi, Ernest Haynes, Gary Steven McNeil, David Taylor. Ularning barchasi arzimagan jinoyatlar bilan qo'lga olingan. Velosiped yoki eshik tutqichi o'g'riligi. 20-asr boshida o'tkir soyabonlilarning ta'siri sezilarli kamaydi. Yoshi kattalar sudlandi. Yoshlar esa kattalarsiz uyushgan to'da tuzolmadi. Albatta, politsiyaning ishi ham bunga katta ta'sir ko'rsatdi. Baxtga qarshi yoki yaxshiyam Thomas Shelby bo'lmagan odam. Alohida prototip topish mushkul. Bu o'sha davrning yig'indi obrazi. Ammo shu obrazga juda yaqin odam bo'lgan. Lekin u Thomas Shelby tomonidan o'ldirilgan. Bu haqida sal keyinroq. Shelby oilasi mavjud bo'lmagan bo'lsa-da, tomoshabinni o'z davrining muhitiga, o'sha davr ijobiy va salbiy qahramonlari orasiga qamrab oladi va bularning barchasi bizni Birminghamning g'ira-shira ko'chalariga tortib ketadi. Masalan, biz barchamiz birinchi fasldagi asosiy opponent Billy Kimberni yaxshi eslaymiz. Aynan u tarixiy shaxs va o'z davrining eng yirik gangsterlaridan. U kinodagi kabi Birmingham Boys to'dasining boshlig'i bo'lgan. To'da poyga o'yinlariga rahnamolik qilardi. Aqlli va xarizmali. Ishni jinoyatchi sifatida boshlab, keyinroq qonuniy biznesga aylantirgan va 1942-yilda vafot etgan. Qizig'i, Birmingham Boysning Londondagi to'da bilan o'zaro ziddiyatlari bo'lgan. U hech kimni eslatmayaptimi? Dastlab kriminal, keyin Shelby kompaniyasining sekin-asta qonuniylashishi, ikkinchi faslda London to'dasi bilan urush, aqlli, xarizmali. Demak, Thomas Shelbyni real odamlar orasidan qidirsak, bu Billy Kimber bo'lishi kerak. 4-faslda ayollar huquqi uchun kurashgan Jesse Eden real hayotda ham mavjud bo'lgan.
Aynan u sabab 10 mingdan ortiq ayol mehnat uchun teng haq talab qilib 1928-yilda Birmingem ko'chalariga chiqqan. Shundan so'ng u yana uzoq bu kurashni davom ettirgan. Moskvaga kelib o'qigan va metro qurilishida yordamlashgan. 69 yoshida Vyetnamdagi urushga qarshilik bildirgan. 5-faslda Thomas Shelby Oswald Mosley bilan hamkorlik qilishga majbur bo'ladi. Mosley 1932-yil asos solingan Britaniya fashistlar kengashini boshqargan. Yoki Olmos Chang kabi personaj. U ham real shaxs, Birmingemda yashagan. Faqat uni Cheng Baoluan deb atashgan. Uning restorani bo'lgan, ammo gazetalar uni narko qirol deb atashgan. Haqiqatda u yirik narkobaron bo'lgan. Serialda shuningdek tanishtirishga hojat yo'q qahramonlar ham bor. Winston Churchill yoki Birmingemda yashagan Charlie Chaplin. Filmda ko'plab tarixiy epizodlar mavjud. O'tkir soyabonlilar 20-yillarda Birmingem jamiyatiga juda katta ta'sir o'tkazmagan bo'lsa-da, teleserial o'ziga jalb qiluvchi atmosferaga ega. Va o'tkir soyabonlilar Birinchi jahon urushiga borishganda va omon qaytishganda zamon qahramonlari bo'la olarmidi degan g'oyani ilgari suradi. Siz Ong TV kanalida bo'ldingiz. Video yoqqan bo'lsa, obuna va bir tonna like esdan chiqmasin. Salomat bo'ling.